Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda meros, ya'ni inheritance. Ingliz tilida inheritance deb adashmasam, o'zbek tilida meros bo'ladi. Ya'ni bir boshqa klassdan boshqa bir klassga, ya'ni super klassdan super bo'lmagan klassga uni merosini olish bo'ladi. Hozir tekst redaktorida ko'rib turibsizlar, inson bilan hayvonlar degan klass bor. Ya bo'lmasam, bunday qilsak tushunarliroq bo'ladi. Inson va hayvon. Ikkovsi ham maxluq. Har biri dam oladi, har biri uxlaydi, har biri yeydi, ya'ni ovqatlanadi va har biri yuradi. To'g'ri, ba'zi bir hayvonlar yurmasligi mumkin, sudralishligi mumkin. Bu nima emas, men umumiy ma'noda aytayapman. Maqsad bo'yam emas. Bitta maqsad bir rubida shu klasslar OOP'sida, ya'ni OOP'sida meros olishni ko'rsatishlik. Aslida hozir bu yerda 29 ta kod, kommentariy nomasak 28 ta joyga band bo'lgan, ya'ni yozilgan. Aslida shuni qisqaroq qilsa bo'ladi. Masalan, bu yerda takror kelyapti. Hayvonlarda ham, odamlarda ham. O'zi aslida odamlardagini olib hayvonlarga qo'ysa bo'ladi, ya'ni meros qilib. Lekin erinmagan odam buni yozgan. Ko'rsatib berishlik uchun sizlarga yozdim. Aslida buni kompaktniroq, ixchamroq qilib yozsa bo'ladi. Ya'ni tepadagi insonlar bo'limidagi metodlarda hayvonlar bo'limiga meros qilib olsa bo'ladi. Buning uchun bularni o'chirib tashlaymiz. 2 marta yozishni keragi yo'q. Bu yerda bo'sh qoldiraman. Bu kommentariyni prosta yozib qo'ydim ichiga, bo'sh qolsa ham bo'laradi. Va tepadan meros olamiz. Meros olish mana shunaqa strelka bo'ladi. Strelka bilan yozasizlar inson deb tepadagi klassda, ya'ni super klass bo'ldi bu. Bittagi nimalarda endi ishlatsak bo'laveradi. Ichiga yozish shart emas. Ya'ni mana yerdagi metodlarda boshqatdan ichiga yozish shart emas. Bo'ldi. Bittagi metodlar bunga ham o'taradi degani o'zi. Mana bu oddiy belgi bilan belgini qo'yamiz meros anaqasini va inson klassini tepadagini bekka yozamiz. Bo'ldi. Buning uchidagi metodlar hammasi bunga o'taveradi. Endi amaliyotda sinab ko'ramiz. Klassimiz oti hayvon. Insonlardan oldik. Nimasini? Metodini. Hayvon new aktivatsiya qildik. Endi hayvon nuqta damini olaylik. Masalan, yo'q bo'lsa, tepadagi yur, yeydi, uxlaydi, dam oladi. Misol uchunda yurdi olaylik. Yur. Hayvon. De. Uyqu. Misol uchun. Va dam. Programmamizni ishga tushirib ko'ramiz. Ishlayapti. Ko'rib turibsizlar, hayvon klassining ichida birorta narsa yo'q. Hammasini merosdi, ya'ni insonlar nimasidan olyapti. Tushunarli bo'ldi. Bemalol bu yerda uzun qilib xuddi bu yerda yozgan narsangizni olib bekka yozish shart emas. Chunki bu yerda bor shu metodlar, ayni shu insonlarga ham, hayvonlarga ham tegishli narsalar bular. Men misol qilib ko'rsatdim, xolos. Bu yerda inson bilan hayvon da aynan qilib demoqchi bo'lganim, maqsadim metodlar agar bir-biriga o'xshasa, bundagi klassdagi bilan insonlar klassdagi hayvonlar klassdagi ichidagi narsalar bir xil narsa bo'ladigan bo'lsa, ikki mattadan yozib chiqish shart emas demoqchiman. Bemalol insonlar nimasidan klassdan metodini olib hayvonlarda meros qilib ishlatishlik mumkin. Xo'p, merosni o'rganib oldilaring. Endi ikkinchi masalaga o'tamiz. Bu masalamiz oti private bo'ladi. Private privatni ma'nosi o'zbekchada turkchada o'zal bo'ladi, ruschada adashmasam частный bo'ladi. O'zbekchada shaxsiy bo'lsa kerak menimcha. Agar xato qilib turgan bo'lsam, to'g'rilarsizlar. Shunga qarab ish qilamiz. Kommentariyda yozinglar, agar xato yozgan bo'lsam, privat. Xo'p, privat yana public bor, yana protect bor. Bugungi o'tadiganimiz privat. Davom ettiraman. Xo'p, aytaylik, masalan bizda hozir bitta, ikkita, uchta, to'rtta metod bor. Bemalol misol uchun chaqirishimiz mumkin.
birinchi aktivatsiya qilaylik. Inson, inson. Aktivatsiya qilib olamiz. Inson. Nuqta new. Aktivatsiya bo'ldi klassimiz. Ishlatsak bo'laveradi inson. Nuqta yur, yur metodini aktivatsiya qildik. Yeydi metodini aktivatsiya qilyapmiz. Undan keyin uyqu. Undan keyin dam. Programmamizni ishga tushirib ko'ramiz. Xo'p, ishlayapti. Xuddi o'sha narsa. Insonlar nimasi ishladi. Endi mana yerga tushirib turib, menga privat deb yozsam, e'tibor beringlar, privat so'zidan keyingi keladigan metodlarda endi klassni tashqarisida ishlatib bo'lmaydi. Yurdi, hozir metodni ko'ryapsizlar mana yur. Meta to'rtta metodni chaqirganman, birni oldin ishlatib ko'rdim, ishladi. Endi hozir ishga tushursam, mana bu uchta ishlamaydi. Chunki yurdan keyin privat qo'yildi mana. Yur metodidan keyin privat qo'yildi. Bittagilar hammasi частный bo'lib qoldi endi. Shaxsiy anaqa bo'lib qoldi. Buni ishlatib bo'lmaydi. Ishlatib bo'ladi. Klassda ichida ishlatib bo'ladi. Mana shu inson klassini ichida ishlatasiz. Hozir ko'rsataman qanaqa qilib ishlatishlaydi. Lekin programmamni ishga tushirib ko'rishim kerak. Oldin tekshirishlik uchun. Oldin saqlanib qo'yaylik programmani. Ruby. Inheritance. Ya'ni meros degani. Ko'ryapsizlar, yuradi chiqdi, qolganiga ashib kelib beryapti. Obetda aytayapti, privat metodi nima bo'lganligi uchun ishlamayapti, qarochi. Endi buni qanaqa qilib ishlatsak bo'ladi? Bularni o'chirib tashlaymiz. Mana yetta privatda nimani faqat klassda ichida ishlatamiz dedim. Hozir ko'rasizlar. Metodni ichiga kiraman. Ichiga kirib turib, yurdan keyin boshqa metodni yozaylik. Masalan, pastdagi mana bu metodlar bor-ku. Dam, uyqu, yeydi. Shularni ishlatishimiz mumkin. Masalan, dam, uyqu va yeydi. Misol uchun. Endi programmani ishlatib ko'raman. Ko'ryapsizlar, hammasi ishlayapti. Ko'rdingizmi? Hammasi ishlayapti. Endi e'tibor beringlar, yuradi pastda turibdi. Bundan oldin birinchida turdi. Lekin metod bo'yicha biz yuradi metodidamiz, lekin natijasi pastda. Tushuntiraman. Programmani ichiga takror kiramiz. Biz inson klassini ichidagi yur metodini ichida, ya'ni yur metodini asosi mana yerda turibdi. Asosi bo'ydi. Ha, misol uchun. Lekin metodni chekirganda birinchi bo'lib damni, uyquni, yeydi chiqaradi, keyin oxirgida o'zini o'ziga aloqasi bo'lgan narsani chiqaradi. Shuning hisobiga yuradi oxirgida chiqyapti. Tushunarli bo'ldi. Ya'ni yuradi metodini o'zini chaqirsalaring, mana yerdagi nimalar kelib chiqaradi. Demak, bugungi darsimizda ikkita narsani o'rgandik. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.